Assalomu alaykum, chorva qo'y ishqibozlari. Mana uchta ona bola sog'lig'imiz sotiladi. Bu ikkitasi narigi chekkadagi sariq bilan mana bu kashtani. Hop, ikkalasi birinchi tug'ish qo'ylar. Tishi yo ikki tish, balki to'rt tishga endi yorgan bo'lishi ham mumkin. Lekin aniq birinchisiga bo'g'oz qo'ylar. Xo'p, birinchida turgan mana bu kashtani egiz bolasi bor. Bir qo'chqorcha, bir urg'ochi. Adashmasam narigilarning ikkalasiniki urg'ochi. Mana bu qo'y yo ikkinchisi, yo uchinchisiga tug'ishi. Tishini ochib ko'rmadim. Shu yosh qo'y lekin bu ham. Uchalasi sotiladi. Xo'p. Экзактный narxi 12 million kami bor. Narigi ikkalasini narxi 10 milliondan kam bor. Kim qiziqadigan bo'lsa, 97lik 908 28 26 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Manzil Sirdaryoda. Kim Telegramdan yozsalaringiz, WhatsAppda yozsalaringiz ham bo'ladi shu nomerga. Otalari ham 2000 2,5 ming dollarlik qo'chqorlar, Tojikistonda qo'chqorlardan qochgan. O'sha otalarini ham videolari tashlab beriladi, qanaqa qo'chqordan qochganligi. Mana jonivorlar. Tomosha qilib qo'yasizlar. Junlari yaqinda olingan, shunda ham mana o'z junlarini to'kib, ustidan qizg'ish bo'lib yaltirab yangi jun chiqyapti. Mana ko'zlar.